Oldin hech ham so'ramaganman. Menga dastxat yozib berasanmi? Uzoq paytlardan beri seni muxlisingman. Shu yerga imzo qo'y. Etik kiygan mushuk uchun o'lim bu hangoma. Bo'ri. Buni eshitgandim. Mukofotni osonlikcha qo'lga kiritmaysan, buni esingdan chiqarma. Har kim meni yenga olishga ishonadi. Ammo hech birining qo'lidan kelmagan. Mayli, boshqacha gaplashamiz shekilli. Qo'rquv hidini judayam yaxshi ko'raman-da.